İxtiyar Sultanov degen birodarimiz, assalomu alaykum, ro'zani 3 kun tutish kerakmi debdilar. 3 kun ya'ni shu har bir oyning o'rtasi bor, 14, 15, 16. Ya'ni oydin kechalar, oy to'lgan kechalar. Shu kechalarda ro'za tutsa afzal bo'ladi, yaxshi bo'ladi. Lekin endi bu Shabonning keyingi 15 kunligida har kuni ro'za tutishlikka targ'ib yo'q. Tutsa bo'ladi-yu, lekin shak kunigacha kelesi yani kelayotgan Ramazonga ulab tutib ketish yaxshi emas. Orada uzish kerak, Shabon bilan Ramazon o'rtasini farqini ajratish kerak. وانتشت روحي